Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli görürmənlər. İstiqlal gündəlik xəbərlərini görüşünlərini qızğın qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalğın. Proqramımızda vətənimiz Şərq Türkistan və dünya gün tərtibiga əlaqədar ən mühim xəbərlərini huzuruna sunumuz. Qənəmizdə xətalar ekranımız olsun. Xitoy Şərq Türkistandagi kitob o'qish safarbarligida nimani maqsad qildi? Xitoy oldingi mezgillarda atalmış kitob o'qish kayfiyati Tangritog'ni qopladi temasida kitob o'qish qisqa sinni to'plash faoliyati tashkillagan bo'lib, oldingi hafta buning xulosalash yig'ini ochilgan. Halbuki Sharq Turkistonda irqiy qirg'inchilik to'xtovsiz davomlashayotgan, Uyg'ur matbuotchiligi, adabiyot san'at sohasi butunlay cheklangan bir vaziyatda bu xildagi faoliyatlar faqat Xitoyning saxta tashviqoti uchun xizmat qilmoqda. Xitoy tashviqot organi Tangritog' to'rining aloqador xabarida bildirilishicha, atalmış kitob o'qish kayfiyati Tangritog'ni qopladi temasidagi kitob o'qish qisqasini to'plash faoliyatini xulosalash yig'ini 13 dekabr atalmış Xinjiang gazetxonasida o'tkazilgan. Yig'inda qisqasini to'plash faoliyatining natijalari e'lon qilingan. Xabarda mazkur faoliyatga 1000 dan ortiq asar to'planganligi, butun turdagi chekilish miqdorining 10 milliondan oshganligi, 100 dan ortiq asarning o'xshamagan daraja bo'yicha mukofotlanganligi bildirilgan. Mazkur saxta tashviqot faoliyati bu yil 7-oydan 11-oygacha davomlashgan bo'lib, atalmış Xinjiangni madaniyat orqali oziqlantirish safsatasiga bog'langan va kitob o'qish kayfiyatiga to'lgan jamiyat barpo qilish, kitob o'qishga ishtiyoq bog'laydigan, yaxshi kitoblarni o'qiydigan kayfiyat yaratish uchun o'rinlashtirilganligi da'vo qilingan. Halbuki Xitoy Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatida Uyg'ur adiblarini, shoirlarni, tadqiqotchilarni butunlay dugudek tutqun qilib, turmaga yoki jazo lageriga qamagan bo'lib, Uyg'ur matbuotchiligi butunlay cheklangan, vayron qilingan bir vaziyatda turmoqda. Xitoyning saxta tashviqoti uchun davomlashayotgan osondagi Uyg'urcha jurnallarning xarakterimi butunlay o'zgartirilib, qizil tashviqotga, Xitoycha asarlarning tarjimalariga to'shib ketgan. Bulardan sirt Xitoy Tangritog' adabiyot mukofotiga o'xshash mukofot faoliyatlarini ta'sis qilib, adabiyot san'atining taraqqiyotiga ko'ngil bo'layotganligi haqida joriy qilayotgan bo'lsa-mu, asarlarning atalmış Xinjiang hikoyasini yaxshi so'zlash, atalmış taraqqiyot natijalarini millatlar ittifoqligini bayon qilishga markazlashishi kerakligini qilchi yushirib o'ltirmasdan ochiq-oshkora tashviq qilmoqda. Bu qatimliq kitob o'qishga aloqador qisqa sin faoliyatimi amaliyotda Xitoyning saxta tashviqoti, ming'i yuyish harakatlarining biri hisoblandi. Marmara universitetida Uyg'ur kulturi tunishtirildi. 15 dekabr Xalqaro Turk tili oilasi kuni munosabati bilan Turkiyaning donglik universitetlaridan biri bo'lgan Marmara universitetida Sharq Turkistonni va Uyg'ur kulturini tunishtirish faoliyati o'tkazildi. Faoliyatni Marmara universiteti o'quvchilari fikr tarbiyasi klubi va Sharq Turkiston yangi nasil harakati, Sharq Turkiston Nuzugum kultur va oila jamiyatining yoshlar bo'limi qatorliq tashkilot guruhlar hamkorlashib o'rinlashtirdi. Faoliyatga yana Turkiya yoshlar va tantarbiya ministrligining muavin ministri doktor Anas Amin o'g'limi qatnashib so'z qildi. Faoliyatda Turk dunyosining o'xshamagan rayonlaridan kelgan o'quvchilar jam bo'lib, o'z kulturini, til yoziqini va turk an'analarini tunishtirib, Turk dunyosining mo'l rangarang madaniyatini namoyon qildi. Sharq Turkiston yangi nasil harakati va Nuzugum jamiyatining yoshlar bo'limi a'zolari bu qatimliq faoliyatdan foydalanib Sharq Turkiston tarixini, navbatdagi ig'ir vaziyatini, Uyg'urlarning kiyim-kechak, yemak-ichmak kulturini, til yoziqini tunishtirdi. Shuning bilan birga Uyg'ur adiblarining vakillik she'r nasrlarini deklamasiya qilib, Uyg'ur tilining adabiyotining go'zalligini namoyon qildi. Turkiyada Siyrak to'pi boshqarish komiteti qurish taklifi o'tirg'a qo'yildi. Turkiyada Siyrak to'pi elementlari yoshirin kuchini baholash uchun xalqaro mineral moddalar mas'uliyatini ustiga oladigan yangi bir idora qurish taklifi o'tirg'a qo'yildi. Turkiya savdo sanoat organlari va birjalar birlashmasi konchilik kengashining boshlig'i Ibrohim Halil Kirshan Anadolu agentligiga qilgan so'zida Siyrak to'pi elementlarining tokliq avtomobil, batareyalar, qayta hosil bo'ladigan energiya sanoat robotlari va davlat mudofaa sanoatini o'z ichiga olgan har xil sohalarda keng qo'llanilganligini, shundaqla Amerika, Xitoy va Yevropa ittifoqi o'rtasidagi savdo urushlarining asosiy elementlaridan biri ekanligini ta'kidlagan.
U taraqqiy topgan davlatlarning xalqiliq va strategik mineral moddalarga erishishni davlat xavfsizligi masalasi deb qarashga boshlaganligini, Osiyo bilan Yevropa orasidagi jo'grafiyalik eg'izga joylashgan Turkiyaning muhim konchilik yoshirin kuchiga ega bir xalqiliq davlat ekanligini qayd qilgan. Kirshan Turkiyaning 168 davlat ichida mineral moddalarning ko'p xilligida 8-o'rinda, zapas miqdorida 22-o'rinda va qimmati jihatda 28-o'rinda turadiganligini bildirib, bu davlatni siyrak to'pi elementlari sohasida oldingi qatorda turadigan dastlabki nomzodlarning biri deb ta'riflagan. Kirshan hozir dunyo miqyosida siyrak to'pi elementlarini saplashtirishda Xitoy yolg'iz hukmronlikka ega bo'lganligi ham bu texnikani boshqa davlatlar bilan o'rtoqlashmaganligi uchun bu jarayonda texnikaga ega bo'lgan Amerika, Yaponiya, Koreya, Avstraliya va Yevropa davlatlari bilan o'rtaq turlarni tuzish orqali xalqaro hamkorliklarga kirish bu muhim siyrak to'pi elementlari zapasini ishga kirishtirishda ochqishli rol o'ynaydi deganlarni so'zlariga ilova qilgan. Tayvan cho'ng tipdagi bulut mulozimat markazini ishga kirishtirdi. Tayvan prezidenti Lay Changda juma kuni dunyodagi eng cho'ng o'zak ishlab chiqarish bazasi hisoblanadigan Orol davlatining egilik huquqliq sun'iy aql tirishchanliklarining bir parchasi sifatida darajadan tashqari kuchli kompyuter bilan ta'minlangan yangi bulut hisoblash markazining ochilish lentisini kesdi. Hukumat janubiy qismidagi Taynan shahriga joylashgan bu yangi bulut aslahasining sun'iy aql taraqqiyotidagi muhim motorga, shundaqla yuqori iqtidorli hisoblash, telegraf, bulut mulozimati va raqamlik mazmunlarda yangilik yaratish bazasiga aylanishini umid qiladiganligini bildirdi. Leychangda Tayvan televiziyasida qilgan so'zida bu markazning Tayvanning asosli qattiq detal ishlab chiqaruvchi bo'lishdan sun'iy aql oralig'i aylanish va egilik huquqliq sun'iy aqlni taraqqiy qildirish yo'nalishiga qarab ilgarilayotganligining simvoli ekanligini aytdi. 15 megavatlik bu aslahaga Tayvandagi eng cho'ng va eng yangi darajadan tashqari kompyuter bo'lgan Nano 4 o'rinlashtirilgan. Tayvan davlatlik fan texnika kengashining bildirishicha, bu kompyuterga Nvidia'ning 1760 dona H200 tiplik o'ziki va 144 dona Blackwell o'ziki saplangan. Amerika o'zak loyihalaguvchisi Nvidia'ning asosliq o'zak ta'minlaguvchisi, dunyodagi eng cho'ng o'zak ishlab chiqaruvchi va Orol iqtisodining to'riki bo'lgan Tayvanning TSMC shirkatidir. Prezident Lay Changda so'zida bu dunyoga shuni isbotladiki, Tayvan ilg'or o'zak yasash iqtidoriga ega bo'lib qolmasdan, balki sistemalarni bir gavdalashtirish va yuqori iqtidorli hisoblash jihatida dunyoviy kuchga ega deganlarni bildirdi. Yangi bulut hisoblash markazi iyul oyida e'lon qilingan 10 cho'ng sun'iy aql ul aslaha qurilishi turining bir parchasi bo'lib, Orolning sun'iy aql iqtidorini kuchaytirish va aqliy texnika orali qurish qadamini tezlatishdagi rolini oshirishni maqsad qiladi ekan. Hurmatli ko'ruvchilarimiz, shuna qilib bugungi xabarlarimiz mush yerda oxirlashdi. Inshaalloh atiki programmamizni ko'rishguncha omon bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.